kino metroga xush kelibsiz bugun ikki ming o'n sakkizinchi yilda suratga olingan mening dinurgurgonam filmi haqida gaplashamiz do'stlar keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin aka <laughs> okay, ota onalar uchun jaskis parfyumdan sovg'aga atirlar bormi ota onalarimiz har doim eng yaxshisiga eng originaliga va eng trenddagi atirlarga munosib da aksiya uyushtiryapmiz ota onalar uchun mana mana shu nomerga yoki mana shu instagramga murojaat qilasizlar o'zbekiston bo'yicha dostavka qilib beramiz ko'p qavatli binolardan birida shayton do'zaxni boshqarar edi lilit ismli shaytonning qizi odamlarning oldiga borgisi keladi ammo otasi bunga ruxsat bermaydi biroq lilitning otasi qizning o'qishidan doim xavotir oladi otasi bilimlarini sinab ko'rish uchun qizga bir nechta savollar beradi lilit ikkilanmasdan barcha savollarga to'g'ri javob beradi ota qizidan juda ham mamnun bo'ladi lilit odamlarni oldiga tushishni so'raydi chunki u do'zaxda o'tirishdan juda zerikkan edi biroq otasining fikriga ko'ra u shayton ishi uchun juda kichik va o'n sakkiz yoshini kutish kerak edi kechasi lilit otasini yana bezovta qiladi va uni test qilish uchun bir yilga odamlarga yuborishni so'raydi shayton nihoyat rozi bo'ladi lekin o'z shartlarini qo'yadi u o'zi qaysi oilani yo'ldan urishni tanlaydi shuningdek qizi u yerga bir yilga emas balki bir hafta davomida test qilinadi agar u o'sha oilani yo'ldan ursa odamlar bilan qolishi mumkin agar bo'lmasa u binoda o'qituvchisi bilan abadiy o'tirib hamma narsani o'qiydi lilit bu shartlarni qiyinligiga qaramasdan rozi bo'ladi ertalab ular berkinbru deb nomlangan kichik shaharchaga ki borishadi u yerda ota qizi uchun juda yoqimli va mehribon oilani topadi yo'lda lilitning otasi u oilaga kim bo'lib borishi haqida yana bir bor eslatib o'tadi u maktabga ota onasi ko'chib o'tishni rejalashtirgani uchun kelgan ota lilitga maxsus to'pni beradi bu uning his tuyg'ularining haroratini ko'rsatadi to'p har doim qora bo'lishi kerak aks holda qiz uyga ketadi lilitni nihoyat keldi va endi oila a'zolari bilan tanishishni boshladi oilaning onasini ismi sibilla to'qishni sabzavot pishirishni va quchoqlashni juda ham yaxshi ko'radi ota esa gabriel va asosiy obyekt gretta edi u qo'shiq aytishni o'qishni va uy vazifasini bajarishni juda ham yaxshi ko'rar edi hamma stolga o'tiradi ma'lum bo'lishicha pishirilgan sabzavotlarni grettaning otasi o'stiradi gabriel sabzavotlar bilan gaplashishni aytadi shuning uchun ular yaxshi o'sadi hamma stoldan uzoqlashgandan so'ng gretta stol ustini yig'ishtira boshlaydi lilitta unga o'z yordamini taklif qiladi biroq tarelkalarni qizcha qo'lidan olib yerga tashlab yuboradi gretta esa voy haromdan bo'lgani grettaning ota onasi esa яси бухаю и мне вообще похуй va gretta o'z xonasiga chiqishdi va lelit grettaning alkogol giyohvand moddalar iste'mol qilasanmi degan savollar berishni boshlaydi suhbat davomida lelit grettaning shkafiga qaraydi u yerda qaysidir bir yigitning fotosuratlari osilganini ko'radi shaytoncha grettaning juda to'g'ri va namunali ekanligini tushunadi va uni qanday qilib yo'ldan ozdirishni va gunohlarga undashni o'ylab qoladi bir kuni dugonalar maktab avtobusiga borishadi avtobusda gretta maktabning obro'li qizlari bo'lgan dari va malodi ismli sinfdagi qizlarga salom beradi lelit bo'lsa grettani nima na, uchun o'zini bunday haqorat qilishga yo'l qo'yganini tushunmaydi shu payt maktab direktorining eddi ismli o'g'li avtobusga chiqadi u grettaga yaqinlashadi va sochlariga saqich yopishtiradi bunday sharmandalikka dosh berolmagan lelit atirni tortib oladi va ichib yuboradi eddining sochlariga olov qilib puflaydi yigit hayron bo'lib sho'kka tushib qoladi va do'stining shapkasini olib sharmandasini bekitadi sinfdagilarning hammasi esa hayratda qolishadi nihoyat avtobus maktabga yetib keladi bolalar hamma kirishga shoshilayotgan payt emeel ismli yigit tomda o'tirib sigir chakib sinfga shoshilmayotgan edi hattoki direktorning buyrug'iga ham bo'ysunmasdan bu hali sirit chakib bo'lmadim deya javob beradi shundan so'ng kaskadyor pastga tushadi va hamma sinf sinfiga tarqaladi darsda o'qituvchi barchaga nazorat testlarini topshiradi ammo emeil qog'ozidan samolyot yasaydi va sinfni tark etadi va endi ishni topshirish vaqti kelganda greta lilitning boshqa variantni yozib qo'yganini ko'rib og'ziga solib chaynab tashlaydi lilit nima bo'lganini tushunmaydi va greta uni qutqarganini bu yigitning ismi karlo u gretaga juda yoqadi va shuningdek dj sifatida klublarda qilib ishlaydi u ko'pchilik qizlarning oglgham qilib turasiz bilaman qizlarni yuragini o'g'irlayman lelit uning yoniga <laughs> boradi <laughs> va quyidagicha shart qo'yadi agar <laughs> sen grettani ko'nglini olib 3 kundan keyin tashlab ketsang yaxshigina pul to'layman deb aytadi karlo bo'lsa grettaga yaqinlashadi va jarayonni boshlaydi lilit ko'chada ketayotib emuel bilan tanishib qoladi va shu vaqtda o'z do'stlari bilan Eddie kelib qoladi emuel undan soatini o'g'irlab olgan va shuning uchun ham tomga chiqib qochib qoladi ular esa u yerga chiqa olmas edi Lilit ularning ustidan kulishni boshlaydi shunda yigitlar qizni yoniga kelganida lilit yo'lni chetidagi znakni olib ularni urib tashlaydi buni ko'rgan erkaklar bu hodisani ko'rib ustilaridan kulishadi emel ularning biriga eddidan o'g'irlangan soatni beradi keyin u lilitni tushlikka taklif qiladi yigitcha berlinga ketmoqchi ekanligini aytadi va unda chiptasi ham bor edi liliti hech qachon dengiz ko'rmagan edi emuel lilitga chirku tomdan dengizni kuzatishni taklif qiladi qizcha ham o'lib turgan ekan tomga emuel bilan chiqib tomosha qilib turgan paytda yigitcha o'zini tutib tura olmaydi va uni o'padi ammo lilitga bu narsa yoqmay uni itarib yuboradi va darhol uyga yashin tezlikda ketadi uyga yetib kelib sharchani qizil rangga aylanayotganini ko'radi bu vaqtda uning holidan xabar olish uchun otasi qo'ng'iroq qiladi suhbat vaqtida otasi ishchilardan birini sevib qolganini va uni ishdan bo'shatganini aytib beradi lli Lid grettaga bugun emuel bilan aylanib yurganini bo'lishadi grettani esa Carlo uchrashuvga taklif qilganini xursand bo'lib aytadi bunga tayyorgarlik ko'rish kerak edi Lid grettani kiyinib yashanishiga yordam beradi bu vaqtda qizlarning derazasiga tosh otiladi ma'lum bo'lishicha emuel yetib kelib tomda lelittani chaqirayotgan edi iltimosini rad etmay qiz uni yoniga chiqadi va emuel bugungi ish uchun uzr so'raydi lelit jahli chiqib uyga yo'l olganida emuel jahling chiqqanda juda ham dondiqcha deb xushomad qiladi lilitta uyga kirib shartchani tekshirganda u yanada qizil rangga kirayotgan edi gretta chiroyli ko'ylagini kiyib maktabga yo'l olganida onasi uni sezib qolib povoman bunaqa maktabga borib deb oddiy kiyimini kiyishga majbur qiladi qizlar maktab avtobusiga ostanovkaga kelishadi lilitning ortidan edbi kelib sochini balonchik orqali yoqib yuborishga harakat qiladi qizlar avtobusga o'tirishadi va yo'lda moda haqida gaplashib ketishadi gretaga modada yurish juda qiziq lilit qizning bu qiziqishini amalga oshirishga yordam beraman deb aytadi avtobusdan tushgandan so'ng lilit baqirib onang maxsus aktrisa uchun tikib bergan ko'ylakni so'rab tur deb gretaga aytadi ularning suhbatini darya va melodi eshitib suhbatga lilit grettaning onasi tikkan ko'ylaklari nyu yorkda haftaning eng yaxshi modasi bo'ldi deb aytadi maktabning ichida lilit grettani rasmga oladi va shu vaqtda emuel kelib lilitni uchrashuvga taklif qiladi ammo shaytoncha esa bandligini aytib ketib qoladi lilit grettaning onasi bu hafta moda olamini zabt etgani haqidagi maqolani fotoshop qilib dariya va melodiya ko'rsatadi lilitning so'zlariga ko'ra ko'rgazmaga butun dunyodan yulduzlar yig'ilgan edi ularga qiz grettaning onasidan bir ko'ylakni olib ber olishini taklif qiladi va darya bilan melodiy ko'ylak kimga nasib qilar ekan deb o'zaro tortishishni boshlaydi shu vaqtda yong'in signalizatsiyasi ishlab ketadi hamma tashqariga chiqadi buni ataylab emuel lilit bilan ko'rishib dengizga borish maqsadida uyushtirgan edi va ichida jon jon ustida baqlajon deb turgan qiz oxiri rozi bo'lib dengizga velosipedda yo'l olishadi plyajda yotishgan payti lilitga otasidan sms keladi xabarda otasi ko'p yomon ishlar qilishga ulgurgandirsan degan savol beradi emuel lilitda muammo bor deb o'ylaydi shunda qiz otam juda ham qattiq qo'l va meni minorada ushlab o'tiradi yetmaganiga odamlar orasida bo'lishimga bir hafta berdi deb aytadi agarda otang seni yana minoraga qamab qo'ysa men seni qutqaraman deydi o'n beshta kam jentlmen bu vaqtda esa dalya va melodi maktab bayrami uchun repetitsiya qilishayotgan edi repetitsiyaga kuratori kirib keladi va ularning birgalikda qo'shiq aytishini taqiqlaydi sababi direktor ularning kalta yubkada aytgan klipini ko'rib qolgan edi qizlar juda ham xafa bo'li lilet va emel plyajdan qaytishadi emel nusqama qolishga ketganda lilet atrofga nazar soladi hamma baxtli va kulib yurganini ko'radi u sevib qolishdan qo'rqishni boshlaydi emuel qaytib kelganida esa u qo'rqib qochib ketadi va pulgonni orqasiga berkinib sigaret chakmoqchi bo'ladi shu payta gretaning otasi kelib qoladi va sigaretni olib qo'yadi lilit unga juda ham uyga borishni xohlayotganini aytadi uyga qaytishayotganida esa gretta va karla gaplashib endi bir birlariga yaqinlik qilmoqchi bo'lganini ko'rib qoladi tezda orqaga qaytib grettani uyga olib ketadi otasi uning birinchi bosasini barbod qilganini tushunib yetadi dugonalar xonasida gaplashib o'tirishadi gretta xafa bo'lib uning otasi uchrashuvni barbod qilganini aytadi shu paytda gretta sharni topib oladi va nimaligini so'raydi lit esa bu shunchaki termometr deb otasi berganligini aytadi gretta dugonasini ochiq havoga olib chiqadi va redishka terishga yordamlashishini so'raydi lit esa unga yordam berishdan bosh tortadi shunchaki uning oldida so'ppayib o'tiradi u grettaga bor xatni aytadi shanba kuni u uyiga ketish kerakligini bu yerda qolish uchun esa ko'pgina yovuz ishlarni qilish kerakligini aytib o'tadi lilitga bu yerlar yoqib qolgan edi greta ham uning ketishini xohlamaydi maktabda karl greta bilan achim achim qilmoqchi bo'lgan paytida ularni lilit to'xtatib qoladi va karlni chetga oladi ularning kelishuvi barbod bo'lganini aytadi shunda karl uni rostdan ham yaxshi ko'rishini aytadi karl borib grettaga hamma bor haqiqatlarni aytib qovun tushiradi greta bo'lsa vauy gretta kelib lilit lilitdegi sendagi dugonam yo'q deb на хуй deb xafa bo'lib ketib qoladi lilit bo'lsa unga nima deyishni bilmaydi chunki u yovuz bo'lishi kerak edi shu payti lilitni emel plenjda kutayotganini sms qilib yozadi u plenjga xursand bo'lib bittisi bittisi bo'larmikan a deb yo'l oladi u emulni ko'rganida u butilkaga e butilkani ichiga u e. bilan umrini oxirigacha birga bo'lishini yozib dengizga uloqtiradi lilit esa bittisi bittisi bo'lmaganida xafa bo'lib sen bilan o'tgan vaqtim hayotimdagi eng yomon kunlar edi deb ketib qoladi emul bo'lsa i ivanmi bu deb hayron bo'lib qoladi lilit maktab avtobusiga chiqib grettaning oldiga kelayotganida greta teskari qarab oladi lilit bo'lsa yig'lab u hozirgina emelni tashlab ketganini aytadi chunki u yaxshi ko'rib qola uning yovuzligi tugar edi u sharchasiga qaraganda esa u qip qizil qonga o'xshash edi noto'g'ri tushunmanglar bu shunchaki shar gretta hammasini bilganidan so'ng u lilitga yordam berishini aytadi maktab bayrami ham boshlanadi litning otasi tekshirish uchun uning maktabiga keladi ular birgalikda konsertda birga o'tirishadi bu paytda ikki qiz konsertga tayyorgarlik ko'rishayotgan edi direktor bo'lsa o'zining har xil joydagi sayohatlarini maqtanayotgan edi shu paytda esa rasmlar almashib qoladi direktor yalang'och maymunlarning oldida va fillarning oldida tu tus qilayotgan edi sharmanda bo'lib keyingi chiqishga darrov e'lon beradi ular skripka chalishga chiqishadi lekin bolaning boshida esa shapka bor edi u shapkasini yechganda sochlari to'kilib edi ular sahnadan qochib chiqishadi keyingi sahna boshlanadi uch qizaloq kalta yubka va ochiq sochiq kiyimlarda chiqishadi buni ko'rgan odamlar esa shokda direktor esa bu sharmandalikdan urushib ketadi lilitning otasi esa qizi o'z vazifasini a'lo darajada bajarganiga ishongisi kelmaydi va xursand bo'ladi otasi uni yutug'i bilan tabriklaydi uni bu yerda qoldirishidan avval sharni ko'rsatishini so'raydi lilit bo'lsa hammasi tamom bo'ldi deb o'ylaydi sharni ko'rsatganida shar qora rangga kirgan edi otasi unga qaysi shaharda ishlashni xohlaysan deganida lilitta albatta shu yerda qolaman deydi otasi довольный bo'lib ortiga qaytib ketadi keyin gretta keladi va nima bo'ldi deganda lilitta shu yerda qolishini aytadi bu ishlarning hammasi grettaning ishi edi sahnadagi sharmandagarchiliklarni ham gretta uyushtirgan edi sharni esa gretta shunchaki qora lakka bo'yaganini aytadi grettaning ota onasi esa qizining yangi rolidan shokka tushib qoladi u karlni oldiga yugurib borib va nihoyat undan birinchi bo'sasini oladi bu vaqtda lilit esa ersiz qolishdan qo'rqib emelning oldiga yuguradi mahalladagilar uni hozirgina berlinga ketganini aytadi lilit bo'lsa tezda vokzalga yuguradi u yerda emuelni uchratadi va bits bits boshlanib ketadi shu bilan film o'z nihoyasiga ge yetadi kanalimizda yana ko'p kinolar chiqishini xohlasangiz videoga layk like bosing va ba kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying sizlar bilan kinometro bo'ldi keyingi videomizda ko'rishguncha xayr